toshni teshgan tomchilar. Doim esingda bo'lsin. Hech narsa abadiy emas. Shu jumladan musibatlaring ham. Alloh taolo o'z bandalarini sevadi. Bizlarni baxtiyor hayot kechirishimizni istaydi. Shuning uchun ham bizlarga bu dunyoda sanoqli umrni berdi. Asosiy umrimizni, balki abadiy umrimizni oxirat diyorida o'tkazishimizni xohladi. Dunyodan erta ketganlarga achinmang. Alloh ularni tezroq abadiy hayotga o'tishlarini istadi. Ularga o'z jamolini ko'rsatishga oshiqdi. Bu naqadar buyuk baxt. Bas, dunyo hayoti qisqa ekan, undagi narsalar, musibatlar, quvonchlar abadiy degan kishini aqlli inson deyish mumkinmi? Qisqa dunyoning musibatlari ham qisqa ekaniga qaramasdan, Alloh taolo musibatni yengillashtiruvchi, balki uni ortga qaytaruvchi himoya vositalarini ham berib qo'ydi. Ular sabr va duodir. Musibat, g'am, tashvishlar sabrni, iymonni yoqtirmaydi. Musibatlar ushbu xislatlarga ega zotlarga yaqin yo'lamaydi. Yaqin yo'lasa-da erkin bo'la olmaydi. Natijada chekinishga majbur bo'ladi. Ana shunday buyuk himoyani bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Inson eng baquvvat jonzotdir. U yelkalarda gunoh degan yukni ko'taradi. Bu yuk xohlasa xohlamasa kundan kun ko'payaveradi. Buni siz sezmaysiz. Men sezmayman. Ammo Xoliq ko'rib turadi. Yukni ko'tara olmaydigan darajaga kelganimizda azbaroyi bizlarga rahmi kelganidan yukni yengillatishimizni istaydi. Qalbimizga duo qilishni, sabrli bo'lish istagini joylaydi. Har bir qilgan duolarimiz, sabrimiz gunohlardan iborat yuklarimizni kamaytiraveradi. Gunohlarimiz kamayadi. Musibatlar ketadi. Va hech qancha vaqt o'tmay yangi gunohlarni o'ylab topamiz. Hatto gunohsiz nafas olmay qo'yamiz. Alloh buni ham ko'radi. Va bizlarga gunoh yukidan xalos bo'lish imkonini qaytadan beraveradi. Musibat kelganda sabrsizlik qilaverishimiz yaratganimiz bergan imkonga ega bo'la olmayotganimizni anglatadi. Imkonni qo'ldan chiqaraverganlarga esa asta-sekin imkon berilmay qo'yiladi. Bu ulkan yo'qotishdir. Musibat o'zligimizni anglashimiz uchun yaxshi imkoniyatdir. Uni qadrlang. Zero musibat abadiy emasdir. Zahiriddin Mansur.